Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohiddillo. Bugungi videomiz sotiladigan sigirimiz, yangi tuqqan sigirimiz bor, shularni taqdim etib o'tamiz. Videoni ham oxirigacha kuzatib boring, video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni patilsa qo'llar. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa obuna bo'lib qo'ysangiz, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Bugun hafta kuniga shanba, sanamiz 4-dekabr, manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani O'rtashon mahallasi. Uzoq yaqin telefonlashib kelyapsizlar. Bu sigirimiz birinchi bolasi dedingiz? Birinchi bolasi. Yo'q, yurak yurak, birinchi bolasi, bolasi xonajin, ustidan anoq emas. 5-6 ta beryapti. 5-6 usti bor. Kecha tug'di. Kecha tug'gan mana yenilar ko'rinishi. Yoshligi bo'lsa. Sho'ra ham bemalol. Mana. Aha. Ha bo'ldi. Yoshli bo'lsa bo'ldi. Kuragi 4 ta, 2 ta dedi. Kuragi 2 kurak yoz bolasi bina qilyapti. Mana bolasi, bolasi ham shvet rangda. Kelinchi bir shuva ko'rinchi polvon? Yo'q, yo'q. Polvon shuvasini chiqaray. Endi mendan qo'yayotgan bo'lishi mumkin. Paylamaganmi? Ha, shaqiyadan. Qani sekin qo'rqmasdan boraveray. U indamaydi sizga, qo'rqmang. Faqat indamaganligi birinchi bo'ldi. Yuvosh ekan. Menimcha yuvosh ekan, indamadi. Bo'yi shu bir qirg'oq atrofida chiqadigan kattaroq shunaqa mol. Endi hozir bolasigina qilyapti bu. Mana bolasi meni yurishtirganyapti ekan janavar. Xunajin bolasi. Mana mana shu bolasi. Birinchi bolasi Xunajin. Yebichi hamma yo'q joyda, inasi. Ho, tepkisi kelyapti. Katta berdi bolam. Bahosi nechta pul endi buni? 18 million. 18 million. 18 million bahosida telefon qilaverasizlar. Birinchi bolasi yonidagi Xunajin. Usti endi hozircha 5-6 ta suti bor. Hozircha endi sekin ko'payadi bu. Ko'paysa ana bo'ladi, hozircha ham emas. Inalari 15 ta. Nechta? 15 ta. Inalari shuni sigirda. Sigirda inasi 15 ta sut bergan, bu ham bersa kerak. Bu dehqonchilik-a? Dehqonchilik mol. Dehqonchilik ishlasan chiqibdi, dehqonchilik. 18 million bo'lib qotildi mana orqa tomondan ko'rinishi. Endi o'zimiz chiqmaymiz deganiga. Shunaqa bo'lyapman molni. Mos-mos yig'lab chiqmasin deb. Mana mana shu mol. Telefon qilib gaplashib olasizlar, kam bor 18 million bo'lib qotildi. Yonda bolasi, birinchi bolasi. Yurishtirish joyida ekan qo'yring. Va bolasi kina qilyapti dedim. Bolasi tashla uni. Telefon qilib gaplash. Gaplash. Oldiyog'i o'zi shunaqa sekin to'lanarmikan? Sekin to'lanadi-da. Sekin to'lanadi. Telefon nomerini ayting. 93-li 255 17-67 yerga qo'shasizlar, Telegram bor. Ha, bor. Bora yozishursin. O'zingiz qani yozaverasizlar, Telegram bor deyildi. Ma'lumotlar aytilib bo'lsa telefon qilaverasizlar, kam bor mana. Shunga o'xshagan videolarimiz yo'q, hisobini olib qo'yinglar, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Shunga o'xshagan yaxshi molni uchrab qolsa, sizlar yo'qadigan molni uchrab qolsa, olishga ulgurib qolasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan munosabatlarga, tomoshabinlarga kattakon rahmat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.